Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tavobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda nojoiz bo'lgan, ya'ni harom vositalardan foydalanish, ularni qo'llash joizmi yoki qaysi holatlarda joiz, nojoizligi haqida 3 darsda, demak, so'z yuritdik. Va yakunladik ushbu mavzuni. Bugungi mavzuyimiz isitmani davolash. Isitmani sovuq suv bilan davolash qismi. Tabiblar aytishadiki, isitmani boshlang'ich davrida sovuq suvni qabul qilish bemor insonning quvvatini ketkizadi, yengillashtiradi uni holatini. Ya'ni bu yerda shunday ma'noki, isitma bu yuqori bir quvvat, energiyaki uni, demak, tarqalib ketishiga, susayishiga olib keladi sovuq suvni iste'mol qilish. Mashhur hadisda aytiladiki, Ibn Umar radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilgan quyidagi hadisda: albatta, isitma yoki kuchli isitma jahannam alangasidir. Bas uni suv bilan sovitinglar, dedi. Ushbu hadis Imom Buxoriy va Imom Muslimlarda kelgan. Ushbu hadisga o'xshash yana bir Ibn Abbosdan kelgan xabar bor. Isitma jahannam alangasidir. Uni suv bilan yoki Zamzam suvi bilan sovitinglar, dedi. Ushbu hadis ham Imom Buxoriy rahimahullohdan kelgan. Ha, darhaqiqat buni eslatsak, boshqa manbalarda ham keltiriladi. O'sha Imom Buxoriyning kitobidagi Imron As-Subai radhiyallohu dan rivoyat qilingan hadisda, men Makkada Ibn Abbos radhiyallohu anhu bilan birga o'tirgan edim. Shunda isitmam ko'tarildi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu, isitmangni Zamzam suvi bilan sovitgin, chunki Rasululloh alayhi salom shunday deganlar, deb, isitma jahannam alangasi, uni suv bilan yoki Zamzam suvi bilan sovitinglar, dedi. Mana bunga ham izoh keltirsak, ko'proq ushbu hadis ba'zi insonlarga xos bo'lgan hadislar toifasiga kiritsak bo'ladi. Chunki Rasululloh alayhi salomning, demak, xitoblari ko'pincha umum bo'lishi mumkin barcha insonlarga, aksari, demak, ularning, demak, aytgan tavsiyalari barcha insonlarga qaratilgan bo'lsa-da, ba'zi hadislarda biz bir xoslikni ko'ramiz. Mana shu yerda ham Arab Hijoz o'lkalaridagi odamlarda, demak, Zamzam suviga, demak, olish, topish osonroq. Qolaversa, ularda o'ta issiq o'lkalarda aynan issiq urushdan paydo bo'ladigan isitma ko'proq uchraydi. Va bu issiqlikni davolash uchun Zamzam suvi yoki oddiy suvlar yaxshi foyda beradi. Lekin endi tasavvur qiling, sovuq o'lkalardagi odamlarda paydo bo'lgan isitmani yana sovuq suv bilan davolash qanday bo'lar ekan? Shuning uchun bu yerda aynan o'ziga xoslikni ham inobatga olish kerak va isitmaning turini, kelib chiqish sababini ham inobatga olish kerak. Infeksion bir kasallikdan kelib chiqqan isitmaga sovuq suvga sho'ng'itsangiz yoki sovuq suv bersangiz, uning ahvoli og'irlashishi mumkin. O'shaning uchun ham ba'zi tabiblar bu hadislarni to'g'ri tushunmagan va hozirda ham uni qandaydir to'g'ri kelmasligini aytishi mumkin. Vaholanki, bu yerda hadisni o'rnini to'g'ri tushunmoq darkor. Izoh uchun aytib o'tmoqdamiz. Navbatdagi xabar Asma bint Abu Bakrdan kelgan. Ularni bir ayolni boshi og'rib, ularning shunday bir burilib qiyshayishiga sabab bo'ldi, deydi. Ya'ni shunchalik kuchli bosh og'riq bo'lganki, o'sha ayol og'riqdan tuproqda bir belanib yotgan. Va o'sha ayol suv so'radilar va ustilariga, boshlarini ustidan suv quydilar. Va aytdilarki,
Darhaqiqat Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni suv bilan sovitinglar. Zero u jahannam olovidandir. Taftidan, uning bir jahannam olovining nafasidan degandek aytilgan. Bu aynan isitma haqida gap ketmoqda. Uni suv bilan sovutish borasida. Ushbu hadis ham Imom Buxoriy va Imom Muslimlarda kelgan. Mana Imom Suyuti rahimahulloh aynan o'sha narsani tasdiqlab aytmoqdalarki, Rasululloh alayhisalomning uni suv bilan sovitinglar degani aynan Hijoz o'lkalaridagi aholiga ko'proq tegishli. Chunki ularni issiqlik tutardi. Ular sovuq suv ichishardi, sovuq, demak, vanna qabul qilishardi yoki sovuq suvda yuvinishardi. Mana shu narsa issiq o'lkalarda juda foydali edi. Sovuq suv isitmani demak sokinlashtiradi, uning issig'ini ketkizadi. Rasululloh alayhisalomning uning tafti xuddi jahannam oloviga o'xshaydi deyishlari bu issiqlikning mana shunday bir darajasi, o'ta issiq bo'lishi. Bu yerda ikki xil ma'no bo'lishi mumkin. Bu bir tarafdan o'sha jahannamdan bir ibrat, uning bir belgisi ekanligi va ikkinchisi bir shunday bir ogohlantirish, jahannamdan ogohlantirish. Alloh o'zining rahmati ila bizni ushbu jahannam olovidan asrasin. Rasululloh alayhisalomning zamzam suvini quyingizlar deyishi shuni ko'rsatadiki, bu zamzam suvining ajoyib bir xususiyati bor ekanligiga, xususiyatlardan biri ekanligiga. Turli xil suvlar insonning tanasiga turlicha kasalliklarga turli xil ta'sir qilishi mumkin. Va bu uning barakasiga bog'liqdir. Alloh taolo zamzam suviga shunday bir baraka berganki, uning mana shunday xislatlari insonni shifobaxsh insonga ta'sir qiladi. Shuning uchun ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam agar zamzam suvidan ichsa, uni turli xil isitmalardan, og'riqli azoblardan qutqaradi, shifo beradi deganlar. Anas radhiyallohu anhu dan kelgan hadisga ko'ra, buni Abu Nuaym va boshqa olimlar ham keltirgan. Agar birortangiz isitmalasa, 3 kun sahar vaqtida o'ziga sovuq suv sepsin deganlar. Imom Suyuti ushbu hadisni Ibn Qayyum al-Jawziy keltirganlar deb yozadilar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan shunday hadisni rivoyat qilingan. Bu Sunanda Ibn Moja dan keladi. Isitma do'zax uchqunlaridandir. Uni o'zingizdan sovuq suv sepish bilan uzoqlashtiringlar dedi. Shuningdek, Sunanda va boshqa kitoblarda Sumra radhiyallohu anhu dan quyidagi hadis rivoyat qilingan. Isitma do'zax olovining bir bo'lagidir. Uni sovuq suv bilan sovitinglar deyilgan. Mana keltiriladiki, qachonki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam isitma qilganlarida odatda bir idishga suv olib keltirardilar va uni boshlarini ustidan quyib yuvinardilar. Ushbu hadis ham o'sha Sumra radhiyallohu anhu ning so'zlaridan kelib chiqqan holda Al-Hassandan keltiriladi. Oyisha onamizdan radhiyallohu anhodan xabar beriladiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, mening bemorlik chog'imda mehribon bo'lingizlar va ustimdan 7 mesh suvni quyingizlar deganlar. Ya'ni mana Rasululloh alayhisalom o'zlari istima qilgan vaqtda 7 ta meshga suv to'ldirib ustilaridan quyishlikni buyurganlar. Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu dan quyidagi hadis rivoyat qilinadi. Agar birortangizga isitma yetsa, uni sovuq suv bilan o'chirsin dedi. Mana shu qismi, demak, Imom Termiziy dan kelgan va Imom Suyutiyning ushbu tarjima rus tilidagi tarjimada shu bilan yakunlangan. Biroq boshqa manbada bu hadisning to'liq lafzi keladi.
shuni ham o'qib eshittirsak, imom termiziydan kelgan al jomi kitobida aytiladiki, agar birortangizga isitma yetsa, uni sovuq suv bilan o'chirsin va oqib turgan anhorga tushib oqimga qarshi tursin. Bomdoddan so'ng va quyosh chiqishidan oldin oqimga qarshi turib, Allohning nomi bilan ey Allohim, badanga shifo ber va rasulingning rostgo'yligini tasdiq qil desin va suvga 3 kun 3 marta sho'ng'isin. Agar 3 kunda tuzalsa, agar tuzalmasa 5 kungacha sho'ng'isin. Agar 5 kunda ham tuzalmasa 7 kun sho'ng'isin. Zero isitma Allohning izni bilan 7 kundan ortmaydi deyilgan. Bu ushbu hadisning to'liq lafzi. Garchi bu yerda qisman keltirilgan ekan. Mana shu narsani tasdig'ini izoh uchun aytaman. O'zim ham yoshligimda qo'llaganman. Buni aynan Xudo rahmatli momojonim aytardilar. O'sha vaqtda qo'y boqib yurgan paytlarimizda issiq urganda isitmalab qolardik. Mana shunda quyosh botayotganda, quyosh garizontga tekkanda sekin suvga, daryoga tushinglar derdilar. Tushing deb menga aytardilar. Men shu suvga sekin asta kirardim. Bu paytda quyosh tafti pasayib ketgan vaqt, shom vaqtiga yaqin suv, daryo suvi ham ancha salqinlab qoladi va mana shu vaqtda tushish insonni, garchi bu oson ish bo'lmaydi, sovuq daryoning suviga tushish, lekin albatta sekin kirib borib 3 marta sho'ng'ib chiqardim va qisqa muddat ichida, hattoki bir necha soatning ichida tuzalishga qarab yurayotganimda sezardim. Ertasi kuni boshqa burundan ham suv oqmasdi, juda demak tetik bo'lib tuzalib ketardik. Mana shu narsani ba'zida og'ir holatlarda 2-3 kungacha takrorlash kerak bo'lardi. Lekin bir martada juda yaxshi samara beradi. Bu narsani amaliyotda o'tkazganmiz. Demak, darhaqiqat bu narsa ota-bobolarimizdan, mana shu hadislardan kelgan, bizga urf-odat darajasida kelgan. Vaholanki uni ba'zi tibbiyot vakillari tushuntirishi qiyin bo'lgandir o'sha vaqtda. Lekin oddiy demak, o'quv anonsi bo'lmagan, bir ta'limlarni olmagan bo'lsa-da, urf-odatlarda, tarbiyada Qur'on va sunnatga amal qiluvchilar shuni bilishgan va amaliyotda samarasini olishgan. Tabiblarning ulug'i Jolinus ham bu borada e'tirof qilgan, sovuq suv isitmada foydali degan, o'zining bu yerda mana keltiriladi. Agar go'shtdor va tanasi sog'lom yosh yigit jazirama issiqda isitmalagan vaqtida ichki a'zolarda shish bo'lmasa, sovuq suvga sho'ng'isa yoki cho'milsa yaxshi foyda qiladi. Biz ham hech bir taraddudsiz shunga buyuramiz deydi. Va buni boshqa manbada aynan Jolinusning sog'ayish xilasi nomli asarining 10-bobida deb keltiriladi. Mana shu narsani Imom Suyuti qisqa shaklda keltirgan ekanlar. Muallif aytadilarki, men shuni tasdiqlayman. Barcha umumiy tabiblarning so'ziga ko'ra, suv eng yaxshi ichimlik hisoblanadi. Zero u o'sha issiq isitmani ketkizadi o'zining nozik xislati tufayli. Kuchli tezkor singuvchanligi tufayli hamda inson tanasiga yengil ta'sir qilishi tufayli deydilar. Agar ba'zi holatlarda davolashda suvni yana ham sovuqroq qilishni istasangiz, unga bir necha bo'lak muzdan soling. Va shunday holatlar bo'lishi mumkinki, suvning quvvati va singish kuchini, intensivligini kuchaytirish lozim bo'lsa, unda unga biroz sirka qo'shing deydilar. Shuningdek, agar uning namligini va chuqur a'zolarga singib borishini, o'sha chuqur a'zolarni kuchaytirishini istasangiz, unga ham sirka va teng miqdorda mo'tadil ravishda
shakar va shakar bilan boshqa nisbatda sirkani aralashtirib qo'shing dedilar. Buning natijasida bir mahsulot paydo bo'ladi, uni nomi sirka asal. Uksusam yod deyilgan, asalli sirka yoki sirkali asal. Va uni juda bir eng foydali dori vosita deb qaraladi. U bir davolashda mana shu aynan isitma bilan ichki a'zolardagi bemorlardagi isitmani davolashda o'zining singib boruvchanligi, yumshoq, birozgina surgi xususiyati bilan ajralib turadi. Dori vositalar ichida juda bir ahamiyatli hisoblanadi deydi. Mana shu bilan ushbu qismi yakunlanadi kitobni. Davomida isitmalarning turlari deb keltiriladi va belgilari, ularning davolash usullari. Hozircha umumiy aytildi bu isitma borasida. Umuman biz shuni bilishimiz kerak, bu yerda yuqorida aytganimizdek isitmaning turiga ahamiyat berish kerak. Bu yerda aynan arazi isitma turi haqida so'z yuritilmoqda. Arazi aynan mana shu issiqlik taftidan paydo bo'ladigan, bizda mana issiq urush deyiladi. Issiqda ko'p yurgan insonlarda shunday holat bo'ladi. Ba'zida buning boshlanishi bir ruhiyat bilan bog'liq bo'ladi. Bir kun davom etadi, shuning uchun bir kunlik isitma deyiladi. Yo bunday isitmalar 3 kungacha davom etishi mumkin. Bu isitma aynan tibbiy nuqtai nazardan gipertermiyaning markaziy shakli. Sentralni genez deydi yoki rus tilida. Markaziy deganda bosh miyada aynan isitmani boshqaruvchi a'zo bor. O'sha markaz bor. Markazning ishdan chiqishida, uning o'sha isitmani boshqaruvida demak buzilish ro'y beradi va organizm demak miya tomonidan isitma beradi. Mana shu holatlar ham bo'ladi. Bunda infeksion agent bo'lishi shart emas. Gipertermiyani mana shunaqa markaziy shaklida. Endi boshqa holatlar bo'ladiki, isitma aynan reaksiya sifatida organizmga kirgan yot bir infeksion agentning toksinlariga nisbatan beriladigan isitma bo'lishi mumkin. Bu isitma aytaylik tabobat nuqtai nazaridan mizojlar bilan bog'liq bo'lgan. Uni afiniya yoki septik isitma deb aytishimiz mumkin. U o'z navbatida misol uchun safroviy bo'lishi mumkin, savdoviy, ruhiy holatga bilan bog'liq bo'lgan, balg'amga oid yoki qonga oid bo'lgan bir boshqa turdagi isitma bo'lishi mumkin. Boshqa yana turlari borki, isitmani qachonki biz o'sha tayanch a'zolaridagi suyak sili tufayli bo'ladigan isitma bo'lishi mumkin. Bularni turlarini biz ajrata olishimiz kerak. Ular kundalik davomida bo'lishi mumkin. 3 kunlik isitmalar bor, malariya deydi mana bilamiz. Uni ham turli xil demak infeksion agentning turiga qarab bizda bezgak ham deyishadi, bilamiz. Shunaqa bezgak tutib qopti deydi. Mana shu turli ko'rinishdagi isitmaning holatlari namoyon bo'lishi mumkin. Mana shu umumiy ma'lumotlarni ham qo'shimcha qildik. Inshaalloh keyingi darsda aynan shu isitmani turlari bilan ko'proq so'z yuritamiz, shu bilan shug'ullanamiz. Alloh taolo xayrli qilsin. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohdan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.